Yevropa mamlakatlariga borsangiz, ko'chalarda avtomashina ko'p bo'lsa ham hech kim boshqa bir yo'lovchiga, piyodaga signal ham chalmaydi. Oldidagi avtoulov to'xtab qolsa, kutib turadi, sabr qiladi. 10 daqiqa bo'lsa ham, 15 daqiqa bo'lsa ham kutadi. Bular g'ayridan, lekin ularni dunyoda ko'rsatayotgan odobi bizlarni ancha madaniyatdan uzoqlashib ketganligimizni ko'rsatadi. Mana ko'chalardagi odobsizlik, ko'chalardagi haydovchilarni piyodani haqqini paymol qilayotganligi, yo o'ziga o'xshagan haydovchini haqqini paymol qilayotganligi hammani birdek dilini xira qiladi. Ishorani qizil belgisida o'tib ketishliklar, ular hammasi musulmon odam uchun or va katta gunoh hisoblanadi. Keyingisi, dinimizda yo'ldan foydalanish haqqi va odoblari. Ma'lumki, dinimizdagi ko'chadan o'tish yoki unda to'xtab turish haqqi umumiydir. Undan piyoda ham, avtomashinada ham foydalanish mumkin. Bunda salomatlik, ya'ni o'ziga ham, o'zgaga ham zarar bermaslik shart qilinadi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam la zarara va la zirara, zarar ko'rish ham, zarar berish ham yo'q deganlar. Imom Ibn Majah rivoyati. Demak, banda o'ziga zararli ishni ham qilmasin, boshqaga zarari yetadigan narsani ham qilmasin. Yuqoridagi shar'iy qoidaga ko'ra, haydovchi o'zgalarning joni, moliga yetkazgan zarari uchun javobgar bo'ladi. Haydovchiga bog'liq bo'lmagan, uning aybi yo'q holatlar bundan mustasno.